O'z mulkiga e'tiborsizlik fuqaroni jinoyat qurboni bo'lishiga sabab bo'ladi. Xususan Qo'qon shahrida kuzatilgan o'g'irlik jinoyati ham aynan loqaydlik, beparvolik natijasida sodir bo'ldi. Gap shundaki, fuqaro elektroskuterni xonadoni oldida qarovsiz qoldirgan. Bundan foydalangan shaxs esa elektroskuterni noma'lum tomonga olib ketgan. Ichki ishlar xodimlarining tezkor harakatlari sabab o'g'irlik jinoyatini sodir etgan shaxs ko'p o'tmay qo'lga olindi. Shundan so'ng Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan o'rganishlar davomida mazkur jinoyatni ikki nafar shaxs tomonidan sodir etilganligi aniqlanib, Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 2 qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.